Xon qurilishi yakunlangandan keyin ustalarni qatl qildiraman deganini eshitgan quruvchilar minorani bitirmasdan qochib ketganlar degan rivoyatga haligacha ko'pchiligimiz ishonamiz. Aslida nima bo'lgan? Qurilishi 1852-yilda Muhammad Aminxon tomonidan boshlangan. Agar bitsa, eni 14 metr bo'lgan minorani bo'yi 70-80 metrga yetishi kerak edi. Kalta minorning qurilishi oxirina yetmay qolganligi to'g'risida ko'plab afsonalar mavjud. Shulardan biri video boshida aytib o'tganim bo'lsa, boshqa bir rivoyatda Buxoro amiri kalta minor qurilsa, Xiva xonlari Buxoroni ko'rib o'tirishlari mumkin degan xo'p bilan minora qurilmasligi uchun katta bosim o'tirgan. Lekin nachundir xon vafot etganligini, keyingi xonlar oldingisini ishini davom etasi kelmaganini, ustuna ustak xazina ishni yakunlash uchun ham yetarlicha to'la bo'lmaganini kamdan kam odam eslaydi. Shuning bo'lsa ham Xivaga qilgan safarimizda Ichon qala xodimlaridan Xitoy kompaniyalari bilan minorani qolgan qismini gun botganda gologramma orqali qayta chizish variantini eshitib tum sevindim. Tasavvur eting, qorong'i tushganda bitmay qolgan kalta minorni mahobatini his qilishingiz mumkin bo'ladi.